Assalamu alaikum wa rahmatullah. Chems qanaqasizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Suvlida. Mana yana yo'qotib qo'ydinglar bilaman. To'g'risini aytsam, o'qish bilan yaxshigina band bo'lib ketdim. Mana buni ajoyib bo'lgan. Shuncha o'tib e'tibor bermagan ekanman. Qarasa, band bo'ldim o'qish bilan. Keyin hozgina suv dishni ham siqigim kelmayapti. To'g'risi vloglarni montaj qilayotganda bo'lsa bilasizlar, ancha uzoq o'tirish kerak. Montaj qilib qo'ygan qismim ham bor, hacha. Lekin oxirgacha tugatilmaganligi uchun haligacha qo'yganim yo'q. Bu hafta vlog chiqmadi. Xolisa mana mana shu hozir olayotgan videoyimni mana shu haftani o'zida chiqarishga harakat qilaman. Bugun dushanba aytgancha. Hozir do'konga chiqqandim. Uyda bir ikkita narsa kerak edi. Rasman ta'tilga chiqdim. Xolisa 5-yanvargacha men ta'tildaman. Inshaalloh mana shu vaqt davomida sizlarga ko'p videolar tayyorlab qo'yaman. Chunki va'da berganimdek chet elda o'qish bo'yicha videolarimni joylashni boshlayman uje. O'ylaymanki, hammaga manfaatli bo'ladi. Bu yerda hamma yoqda omniqa ko'rayotganingizdek yangi yil shuri deydi, nima deydi? Mana shu boshlangan. Hamma yo bayram. Shunaqa. O'sha olgan videolarimda ham, vlogimda ham sizlarga mana shu atmosfera bilan bo'lishmoqchi edim. Lekin aytganimdek, oxirgacha montaj qilmasdan qop ketdi. Xudo xolasi 1-2 kunda xudo xolasi chiqaraman inshaalloh. Kuzatib turinglar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Chunki bu meni ham ko'proq ruhlantiradi yangi videolar qilishga. Inshaalloh sizlar tomonidan javob qaytayotganini, qiziqish bo'layotganini ko'rsam, yana ham qiziqarliroq qilib videolar qilishga harakat qilaman. Havo 1-2 kundan beri, kechadan beri tashni ozgina isiganiga mana bunaqa qorlar erib ancha yaxshi bo'lib qoldi, lekin ko'rayotganingizda yaxshilab tozalashyapti. Bu hafta issiq bo'ladiganga o'xshayapti va men xudo xolasa yana chiqib sizlar uchun yaxshi vloglar qilaman inshaalloh. Faqat aytganimdek, sizlar e'tiborsiz qoldirmanglar. Magazinga ham yetib kelay deb qoldim. Ko'rganingizdek, uyimga juda ham yaqin, ya'ni juda ham zo'r joydan uyapman. Bundan juda ham xursandman. Qatki borish kerak bo'lsa ham mana shunaqa peshim xodim bir pasta yetib olganman. Juda ham markaziy ko'chadan olgan ekanman va mashalloh, alhamdulillah juda ham yaxshi bo'yapti. Bu joyga borib kelish qiynalmayapman, ya'ni xolisa havolisa yana issi ko'chalarini yaxshilab aylanamiz sizlar bilan. Inshaalloh bostonovka odamlar turibdi. Biz mana mana yo'lga magazinga kiramiz. Shunaqa. Men bozorligimni qilaman-da. Keyin balkim sizlarga yana aloqaga chiqaman.
makaronlarni qaraylar, yangi yilga moslab, archachalar, podarkachalar qilishgan. Pishib chiroyli. Bizda ham qaytga mana shunaqa qatnamalar o'ylab topishsa, bayramlarimiz ham juda ham qiziqarli o'tarmidi. Inshallah. Good luck. Salam.